boshi olmasa taklif qilar ekanmiz, to'ylar muborak bo'lsin. Kutib ey yashasinlar. Balandroq. Kelin poshsha kilodir, asta yo'ldan qochinglar. Zamondan emasizlar, xush omadi xonadon. To'ya muborak shafar, begona xoni do'stlar. Yoriga ibo bilan kelibdi, yorning xonadoniga hayo bilan kelibdi. Hay yo'la nabo bilan kelibdi. Vaqti bo'lishlik siz azizlarga nasib bo'lsin. Kuyovlarimizning onajonlari, bejonlar, qani siz keling. Kuyovlarimizning bejonlari keling, badiiy saqlamas bo'ling. Siz keling. Kelin boshamiz jon siyladi. Kelin bo'ling. Kelinlarning sarasi. O'rinib ketsin g'animlarning dili yarasi. Kelin bo'ling ota-ona havasi. Kelin bo'ling kelinlarning sarasi. Jon siyladi. Avvalambor bir qiz bir xonadonga kelin bo'lib tushayotgan 7 yil davomida. Shu xonadonning kamini yashirib, yaxshini oshirib, otajoningizni
Bejoningizni xonadonlarga tashlab yurganingizda bejonim, dadajonim hammasi yaxshi. Men baxtliman deb tursangiz, biz aminmizki, malikalarni baxti taxti sizda bo'ladi. Ikkala yoshimiz baxtli bo'lsin deganlar bitta chiroq qarsaklar bo'lsin yaxshi. Yo'qolmasa bejolar keling. Keling, soatlar chegaralangan. Keling ona. Onajon, kelin saloni muborak bo'lsin. Kelin boshimizni ko'rasiz. Ko'rmanasini sariq, sapsariqlardan taqib qo'yasiz. Qanoat, qarsi bo'lsin, qarsi yashing. Bularni taqdim etamiz. Muborak bo'lsin. Xizmatingizda bo'lsin. Onajon, qani. Tillalarni taqdim etyaptilar. Muborak bo'lsin. Orqadan Sizlarga gapsiz boshlanmas. Tilla sirg'alarni taqdim etyaptilar. Krola 999. Italyanskiy tilla. Qo'sha qilsin, vaqtli taklif bo'lsin. Inshaalloh Hasan Husan, Fotima va Zuhrolarni ota nasib bo'lishsin. Ilohim. Ana endi obajonlarni sog'inadi. Singillar muborak bo'lsin, qani taqdim etishadi. Yashira, qarsagilar bo'lsa onajonlar. Endi bir narsa qilamiz. Kelin salom marosimini o'tkazib olamiz. Bir kelaverasizlar. Kimni aytsam o'sha keladi. Hoji onajonlardan boshlaymiz. Ana onaki bobojonlar bo'lsa bobojonlar, qaynonasi, qaynonasi, ammajon va xolajonlar tayyor turinglar. Kelin salom, qani marhamat. Mana çoğundan Oynab kelaverasiz, eshinglar. Farishta
qaynota otajonlarim, kelin salomlar muborak bo'lsin. Qodir egam yillar avval sizni xonadoningizga qiz farzand bergandi. Yillar o'tib qizingizni yoniga yana bitta qiz farzand taqdim etyapti. Ota muborak bo'lsin. Qiz farzandlar muborak bo'lsin. Ana endi qizingizni bag'ringizga bosasiz, peshonasidan bitta o'pib qo'yasiz. Bugundan boshlab qizingiz solinadi. Ey yashing, yashing. Salom salom yor yor, kelin salom yor yor. Qabul aylang otajonisi, sizga salom yor yor. Qabul aylang dadajonisi, sizga salom yor yor. Bu yoq shvoy bo'lyapti. Kim qoldi? Kim? Amakisimi? Ota o'rnida ota, shundaymi? Ko'rdilar. Kim qoldi endi? Akalari. Qanalar, akasi keling. Kelin salomlar muborak bo'lsin. Qani kesinlar yaqinroq. Minsa moshin yarashgan, qizlar o'tsa qarashgan. Qabul aylang akajonisi, sizga salom yor yor. Salom salom yor yor, kelin salom yor yor. Qabul aylang akajonisi, sizga salom yor yor. Endi bu yoshi boy bo'ldi, bizani charchatib qo'yadi. Bitta qarsaginglar bo'lsin. Bo'ldi shekillas. Qani kesinlar. Qo'l kesish marosimi o'tkazib olamiz. Bejonlar qanisiz keling. Ikkala tomon bejonlar kesinlar. Qani yaqinroq kelishini sabab qilamiz. Birgalikda to'rt kesish marosimi o'tkazamiz. Qani qo'sha qilishingiz kelsin. Dunyodagi eng baxtli insonlar ham inshaalloh ikkala yoshimizning baxtliga qarab havas qilishsin. Ana endi chiroyli sho'x qo'shiqlar bilan to'rt kesish marosimini davom etamiz. Shabbat xush. Raqs qilishamiz.